Assalomu alaykum. O'zbekiston tarixi telekanali manbalar so'zlaganda ko'rsatuv ijodkorlari ilk marotaba Polsha respublikasida joylashgan Osvensim o'lim lageri haqida ko'rsatuv tayyorlamoqda. Bu lagerlarning eng birinchi mahbuslari polyaklar bo'lgan. Shu jumladan o'zbek jangchilari ham bu vahshiyliklarni o'z boshidan kechirgan. Bugun biz sizlarga Osvensim o'lim lageri haqida va bu vahshiyliklar bilan bog'liq eksponatlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuvi. Polshaning Krakov shahridan 45 kilometr uzoqlikda joylashgan Osvensimdagi Auschwitz-Birkenau nomli o'lim lageri bu yerda joylashgan konsentratsion lagerlarning eng yirigi hisoblanadi. Ushbu lagerda tarifiga til ojiz darajadagi ommaviy qirg'inlar uyushtirilgan. 1940-yildan 1945-yilgacha bu yerda salkam 1,5 million kishi qurbon bo'lib, ko'pchiligi polyak va yahudiy millatiga mansub kishilar bo'lgan. Bugungi kunda Osvensimdagi qayg'uli tarix haqida hamma biladi. Ammo o'z ko'zingiz bilan ko'rib, uning detallari haqida olimlarning gapini eshitsangiz, dahshatga tushasiz. Dastlab Polsha bosib olingach, bu lager askarlar uchun kazarma sifatida qurilib, bino nihoyatda pishiq qilib yaratilgan. Jangsiz topshirilgan Krakov shahridagi aholi bu lagerning dastlabki ishchilari va mahbuslari edi. Keyinchalik sovet askarlari ham bu o'lim lageriga tashlanib, turli qiynoqlarga uchragan. Mahbuslar idishlari ichidan o'zbekcha kosa va piyolalarni ham ko'rishingiz mumkin. Chunki 2-chi jahon urushi paytida bilasiz, Markaziy Osiyodan borgan jangchilar frontning oldingi qismlariga piyoda askar sifatida tashlangan. Tabiiyki, yarador askarlar asir tushib bu lagerlarga keltirilgan va sog'lomlari qurilish ishlariga jalb qilingan. Og'ir sharoit va qiynoqlar esa ularning ko'pini erta dunyodan o'tishiga sabab bo'lgan. 1939-yil 1-sentabr kuni Gitler Germaniyasi tomonidan Polshaga hamla uyushtiriladi. O'rtada qolgan Polsha Gitlerlik Germaniya tomonidan va SSR tomonidan Sovet Ittifoqi tomonidan bo'lishtirib olinadi va Germaniya tomonida qolgan hududdagi aholi tinch aholi konsentratsion lagerlariga joylashtiriladi va Polsha hududida bir nechta o'lim lagerlari tashkil qilinadi. Shulardan eng mashhuri va eng dunyoda bir misli ko'rilmagan vahshiyliklarning izini qoldirgan Osvensim konsentratsion lageri Auschwitz-Birkenau degan nemischa nom bilan aytiladi. Keyin o'sha yerda insonlarga qo'lidan kelganicha yovuzliklar ko'rsatilgan. U yerda tibbiy eksperimentlar o'tkazilgan. Keyin insonlarning terilari, sochlari, hattoki ularga shunday bir yolg'on uyushtirilganki, ko'chirilishdan oldin siz narsalaringizni o'zlaringiz bilan qimmatbaho narsalaringizni oling. Siz boshqa yerda joylashtirilasiz. O'sha Krakov yaqinidagi go'zal joylarda siz istiqomat qilasiz deb aldab olib kelingandan keyin bularni boyligi hamma narsasi brilliantlar, oltinlar, qimmatbaho narsalar hammasi tortib olinadi. Va erkaklar bo'lak, ayollar bo'lak, bolalar bo'lak qilib bo'linib tashlanadi. Shulardan bu Germaniya tarafidagi vaziyat edi. Endi Sovet Ittifoqi tomonida nima bo'ldi? 1939-yil 17-sentabrdan keyin to shu Gitler Germaniyasi 41-yili SSRga bostirib kelganicha o'sha hududlar bosib olingan Polsha respublikasining hududlari insonlardan tozalanadi. Va SSR, ya'ni Sovet Ittifoqi tomoniga Sibirga arxipelag Gulag degan gospodarstvo upravleniye lagerey degan bir majmuaga tegishli bo'lgan turmaxonalarda joylashtirilib boshlaydi. Bu yerda yosh, qari, erkak, ayol kishi hammasi o'zining yashab turgan hududlardan surgun qilinadi. 1941-yili o'sha Gitlerlik Germaniya
Sovet İttifoqiga bostirib kelishdan oldin Ribbentrop va Molotov o'rtasida imzolangan pakt, ya'ni Germaniya va Sovetlar İttifoqi o'rtasida imzolangan bir hujjat bor. Bu hujjatga ko'ra Germaniya bilan Sovet İttifoqi Polshaning hududini bo'lib oladi. Bundan ko'pchilik insonlarning xabari yo'q. Biz turgan joy eng kichik gaz kamerasi bo'lib, bu yerda 700 ta odam bir vaqtni o'zida zaharlab o'ldirilgan. Bunday kameralar bu yerda nihoyatda ko'p bo'lgan. Eng kattasi 2000 odamgacha sig'dirib, bir vaqtni o'zida, ya'ni 20 minutda ichida zaharlab o'ldirilgan. Aynan bu gaz kameralarining saqlanib qolinishiga sabab esa bu bunker sifatida, ya'ni ular o'zlarining fashistlar jonini saqlab qolish maqsadida bu yerni saqlab qolgan. Gaz kameralardagi birinchi tadqiqot 1941-yilning sentyabrida o'tkaziladi. Bu paytda hali Birkenau lageri qurib bitkazilmagan edi. Fashistlar gaz kamerasiga 2000 nafar polyak va sovet askarlarini dezinfeksiya qilinasizlar deb aldab, siklon B zahari bilan ommaviy ravishda zaharlab o'ldirishadi. Murdalarning sochi olinib, sochlardan sexlardan mato to'qilar, inson yog'idan sovun, terisidan turli buyumlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishgan. Aynan mana shu yerda gaz pechlarida bu yerga qo'lga olingan barcha mahbuslar yoqilgan. Yetib kelsangiz, juda yomon holatda, yomon bir avrada o'zingizni his qilasiz va albatta tinchlikni qadriga yetasiz. Urush na qadar bir fojia ekanligini albatta anglab yetasiz bu yerda. Biz hozir mana o'z qo'limiz bilan ushlab ko'rib, hattoki bu yerda o'sha qizlar ham saqlanib qolgan. Urushning fojiasini anglash uchun esa aynan mana shu yerdagi eksponatlarni asl holda saqlangan mana shu holatlarni ko'rish kerak aslida. Lagerda doimo odam gavjum. Dunyoning istalgan yeridan kelgan sayyohlar bu yerga kelar ekan, urushning oqibatlarini his qilib mag'zum bo'ladilar. Biz Auschwitz o'lim lageri muzeyi ilmiy xodimlaridan O'zbekistondan keladigan sayyohlar haqida so'radik. Bu yerga O'zbekistondan ham ko'plab turistlar kelishadi. Sababi sizning yurtingizdan ham 2. jahon urushi paytida ko'plab o'zbeklar halok bo'lgan. Bu yerdagi tarifi tilni kesadigan qiynoqlar terrorizmning naqadar jirkanch ish ekanini anglatadi. Rassizm nemis yoshlarini o'sha paytda fashistga aylantirib, oliy irq siyosatini qo'llagan. Eng achinarlisi bunga ko'r-ko'rona ishongan. Bilasizmi, bu yerga Germaniyadan ham turistlar keladi va albatta bu fojialardan xulosa chiqarishadi. Bu muzeyda yilning har qanday mavsumida ham sayyohlar ko'p kelishadi. Urushning og'ir oqibatlariga olib kelishni his qilish uchun ham bu o'lim lageriga kelishlari juda muhim deb hisoblayman. 1941-yili SSR tomonida qolgan polyak aholisi va harbiy mahbuslar O'zbekistonga deportatsiya va evakuatsiya qilinadi. Juda katta qiyinchiliklar bilan O'zbekistonga yetib kelgan polyaklarning ko'pi qurbon bo'lishadi. Qolganlari og'ir betob bo'lib, sillasi qurigan edi. Ayniqsa polyak bolalari og'ir ahvolda bo'lib, ularga eng birinchi tibbiy yordam zarur edi. Qirq birinchi yil Gitler tomonidan Sovet Ittifoqiga hamla uyushtirilgandan so'ng Stalinning ko'zi ochiladi. Keyin o'sha o'zi bosib olgan, deportatsiya qilingan, turmaga o'tirgizib qo'ygan, surgunlarga mubtalo qilingan xalqdan armiya tuzishga kelishiladi. Maysky bilan, ya'ni Maysky bu Buyuk Britaniyadagi Sovet Ittifoqining elchisi va Sikorsky o'sha qochqindagi Polsha hukumatining bosh vaziri tomonidan bir anglashma imzolanadi va Stalin bilan ko'rish amalga oshiriladi va o'sha yerda mashhur o'sha mana shu O'zbekiston hududida
armiyanın generali bo'lgan general Anders, Vladislav Albert Anders ham qatnashadi. U janglarda yarador bo'lib asirga tushgan bir harbiy edi. Endi Sovet Ittifoqining hududida polyak armiyasini tashkil qilish qarori qabul qilingandan keyin issiq o'lkada qulayroq bo'lishi aytiladi va o'sha Rossiyaning sovuq o'lkalarida, sovuq mintaqalarida joylashgan lagerlardan va butun Sovet Ittifoqining hududidan polyaklar O'zbekistonga oqib kelib boshlaydi va O'zbekistonda Yangiyo'lda mana o'zimiz Toshkent poytaxtimiz yaqinida Yangiyo'lda o'sha polyak armiyasining general Anders boshchiligidagi shtab tashkil qilinadi. Urushning eng katta zalvorli yuki baribir bizning xalqimizga tushgan. O'sha davrda hamma narsa frontga jo'natilar, front ortida esa kasalmand nogironlar, ayollar, qariyalar va bolalar qolishgan bo'lib, xalq ochlik azoblarini ham ko'rayotgan edi. Polyak qabristonidagi qabr toshlaridagi yozuvlarda bolalar, ayollar yoshi ko'rsatilgan. Xalqimiz qatori ular ham og'ir sharoitda yashab, kasallik va boshqa sabablar tufayli olamdan o'tishgan. Ammo oxirgi yegulugini ham bo'lishib yeydigan o'zbek xalqi, polyak armiyasi va xalqiga har tomonlama yordam berganki, bu arxivlarimizda saqlanayotgan hujjatlarda o'z aksini topgan. O'zbekiston hududida saqlanib qolgan 17 ta polyak harbiylarining qabristonlari mavjud. Bu bizim viloyatlarimizda bor obodonlashtirilgan ajoyib bir diqqat e'tiborda va buning tashqarisida o'sha viloyatlarda joylashgan arxivlarda o'sha polyak qochqinlari va polyak surgun qilingan harbiylari haqida ma'lumotlar saqlanib qolgan. Mana buning bitta misoli O'zbekiston Milliy arxivida saqlanib turgan arxiv hujjatlarini, ya'ni Polsha fuqarolariga tegishli bo'lgan, deportatsiya qilingan, keyinchalik O'zbekiston hududiga surgun qilingan, evakuatsiya qilinib bu yerga olib kelingan, yig'ilgan odamlarning ma'lumotlari va ularga qanday ovqat, oziq-ovqat, kiyim-kechak, yotadigan joy qanday qilib ta'minlanganligi haqidagi hujjatlar bizda saqlanib turibdi, asl nusxasida. Bundan tashqari bizning o'sha viloyatlarda polyaklar deportatsiya qilingan polyaklar joylashtirilgan viloyatlarning hammasini arxivida ularga tegishli bo'lgan hujjatlar saqlanib turibdi. Endi agar bunday jiddiy masalaga jiddiy qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston hududiga o'sha 2-chi jahon urushi davrida 1,5 millionga yaqin qochqin yerlashtiriladi. Albatta, bularning birinchi oqimi aynan polyaklar edi. Chunki 39-yil 2-chi jahon urushi boshlanishi bilan SSRga deportatsiya boshlanadi va 41-yildagi Gitlerning Sovet ittifoqiga hamla qilishi bilan yuzaga chiqqan masala, ya'ni Germaniyaga qarshi kurashadigan polyaklar armiyasini tuzish masalasi o'rtaga qo'yilgandan keyin bular jonini saqlab qolish uchun O'zbekistonga yig'ilib boshlaydi. Ko'p polyaklar. Shulardan 116 mingga yaqin, ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra, 150 mingga yaqin polyak harbiylari O'zbekistondan eshelon bilan Kaspiy dengizi portlariga olib boriladi va u yerdan Iranga evakuatsiya qilinadi. Va bu askarlar keyinchalik Yevropaning fashizmdan ozod qilinishda juda katta bir mardanavor janglar olib borgan bir armiya bo'lib shakllanadi. Yangi topilgan manbalarda mehribonlik uylarida yuritilgan hujjatlar bizga ko'p haqiqatlar haqida ma'lumot bermoqda. Har bir oziq-ovqat mahsulotlari aniq yozilib, kasalmand polyak bolalariga qanchadan berilayotgani, ularga qanday dori-darmonlar qilinayotgani haqida asl ma'lumotlar saqlanib qolgan. Siz ko'rayotgan mana bu hujjatda mahalliy aholidan olingan yordamlarning tafsiloti yozilgan. Qancha polyaklar bu yerga kelgani, o'zbek xalqi qanday kutib olgani, ularni uy-joy bilan ta'minlagani, 3,5 mingta oila
polyak bolalarını asrab olib, ularga eng yaxshi sharoitlarni yaratganligi haqida batafsil ma'lumotlar saqlanib qolgan. Umuman ikkinchi jahon urushi tarixiga qarasak, bu yerda nafaqat polyak, balki bir necha xil millatlar bor. Va eng qizig'i O'zbek xalqi bu millatlarni urush tufayli kechirgan ko'chinmalariga qaramasdan baribir o'zini insoniyligini ko'rsata bilgan. Masalan, aytaylik, agar polyak aholisini, tinch aholisi bu yerga, ya'ni evakuatsiya qilingan bo'lsa, ya'ni o'sha o'z xohishiga ko'ra ko'chirilgan bo'lsa, ularda majburiy ko'chirilgan, ya'ni siyosiy jihatdan ko'chirilganlar ham bor. Bundan tashqari, hattoki o'zbek xalqi urush paytida ko'chirilgan asirlarga ham o'zini mehribonchiligini qilgan. Mana masalan, aytaylik, siz hozir polyaklarni qabrlari haqida gapiryapsiz, lekin O'zbekistonda yapon asirlarini ham masalan o'nlab qabrlari bor va kerak bo'lsa shu bugungi kungacha shu qabrlarni obodonlashtirib, ularga yaxshi munosabatda bo'layotgan vatandoshlarimiz ko'p. Shu narsani aytishim kerakki, O'zbekiston bunaqangi siyosatni amalga oshirishda birinchi tajribasi bo'lmagan. Chunki arxiv hujjatlarida 1920-yillarda katta ocharchilik davrida ham O'zbekiston hududiga Rossiya, Ukraina, Belarusiya hududidan juda ham ko'p aholi ko'chirib kelinganligi va bu yerda ularga o'zi Turkistonda ocharchilik, lekin ularni kutib olib bu yerda joy berib, bir-birida nom bilan bo'lishish masalalari to'g'risidagi ma'lumotlar yetarlicha uchraydi. Men bu narsani nima uchun aytmoqchiman? Ya'ni Sovet hokimiyati 2-chi jahon urushi yillarida O'zbekistonga aholini evakuatsiya qilish rejasida bu reja o'zi amaliy negizga ega edi, ildizlarga ega edi. Qaysi hududlarga, nima uchun, qanday qilib, ertaga bu ko'chirib kelgan aholi qayerda joylashadi, nima bilan mashg'ul bo'ladi, kim uni ta'minotdan oladi degan masalalar oldindan, demak, rejali asosida o'zini negiziga tegishli edi. Xususan polyak xalqi haqida gap ketganda, 2-chi jahon urushi yillarida O'zbekiston hududiga 100 ming polyak aholisi ko'chirib kelishi hukumat qarori bilan tasdiqlangan edi va bu aholi Toshkentga olib kelindi. Lekin bilamizki, ungacha bizda mana 41-yil oktyabrdan boshlab o'sha demak dushman hudud egallagan hududlar, ya'ni o'sha fashist Germaniyasi egallagan hududlardan tinch aholi ixtiyoriy ravishda ko'chib keltirilayotgandi. Bugungi kunda arxiv hujjatlariga murojaat qilganimizda shu narsani ko'ramizki, tinch aholi, Polshadan kelgan tinch aholi o'zining oilasi, farzandlari bilan yoki ota-onasiz bo'lgan, aytaylik, qarovsiz bolalar deb nomlangan hujjatlarda bunaqa bolalar ko'chirib keltirib, deyarli respublikamizni hamma viloyatlariga joylashganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, Andijonda, Namanganda, Farg'onada, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo yo hattoki Qoraqalpog'iston respublikalarida ham taqsimlanib bu yerda joylashgan mutaxassislar yoki bo'lmasam o'sha bolalarni soniga qarab va eng qiziqarlisi bu bolalar uchun, bu aholi uchun maxsus ta'lim muassasalari ham tashkil etilgan. Masalan, polyak bolalar uchun alohida bog'chalar ochilgani, polyak bolalar uchun alohida maktablar ochilgani mana shu holatlarni isbot tariqasida ko'rishimiz mumkin. 2-chi jahon urushi paytidagi sovet konslagerlaridan bir ahvolda qaytib kelgan o'zbek jangchilari haqidagi hujjatlar ham borki, ular hali to'liq o'rganilmagan. O'zbekiston milliy arxivida nafaqat polyaklar, balki boshqa millatlarning ham taqdiri qanday kechgani, o'zbek xalqining beminnat yordami haqida ham manbalar saqlanib qolgan. 108-chi ro'yxat bilan qayd etilgan o'sha evakuatsiya bo'linmasi tomonidan, demak, ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Samarqand viloyatining Pastdarg'om tumaniga, demak, yuborilgan, ko'chirib kelgan tinch aholini qayd etish 108-chi ro'yxati. Demak, bu ro'yxatdan oldin aynan shu tumanga yana 107-ta ro'yxatda odamlar ketganini anglatadi. Mana shu joyda, demak, ko'rishimiz mumkinki, bu aholi orasida aynan mana shu Polshadan kelib, ko'chirib kelib, demak, bu tumanga joylashtirilgan shaxslar bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Eng qiziqarlisi o'sha vaqtda, ya'ni qaysidir ma'noda ham qiyinchilik, ham odam ko'p, navbat ko'p, shularni hammasini to'g'ri tashkil etish, ularni imkon qadar vaqtida ro'yxatga olish bo'yicha juda ham bir savodli
odamlar joriy qilingan. Bu ma'lumotlarga eng avvalo ko'chib kelgan aholini o'sha vakili, ya'ni oila kattasi bo'lsa kim? Uni familiya, ismi sharifi va u bilan ko'chib kelgan oila a'zolarining mansubligi, masalan, turmush o'rtog'i, farzandlari, nevarasi va hokazo shularni kiritgan. Albatta, nechinchi yil tug'ilganligi iloji bo'lsa sanasi bilan ko'rsatib o'tilgan. Qaysi shahardan, qaysi hududdan kirib kelyapti? U yerda kim bo'lib ishlagan? Chunki taqsimot masalasida mana shu ish masalasi ham juda ham katta o'rin egallagan va millat masalasi ham kiritilgan. Ya'ni masalan, aytaylik, Polshadan ko'chib kelyapti yevrey. Polshadan ko'chib kelyapti yahudiy, masalan, Polshadan ko'chib kelyapti rus. Polshadan ko'chib kelyapti polyak. Mana shu ma'noda albatta milliy mansubligi ham kiritilgan. Lekin shu narsani aytib o'tishim kerakki, Ikkinchi jahon urushi bilasiz, ayniqsa ayrim millat toifalari ta'qibga uchragan, misol uchun yahudiylar, ko'pchilik imkon qadar o'sha tashqi qiyofasi unchalik yahudiyga o'xshamagan shaxslar o'zini yahudiy deb atashga qo'rqqan. Va ko'pincha ular o'zini rus millatiga mansub deb yozdirgan. Mana shu jihatlar albatta o'ziga xos ravishda tarixda tadqiqot qilishda, demak, bugungi kunda o'zini holatini ko'rsatadi. Shu o'rinda bu qochqin va surgun qilinganlarga O'zbekistonda kimlar asosan yordam berdi degan savolga javob izlasak. Tarixga nazar tashlasak, O'zbekiston 1920 yillarda dahshatli ocharchilikni boshidan o'tkazgan edi. Hali respublika qaddini tiklab ololmagan va 1937 yilda ma'rifatparvarlarimiz otib tashlanib, boylar Sibirga surgun qilingan bir davrlar edi. Urushga yaroqli barcha erkaklar jangga ketgan, mamlakatimizda qariyalar, ayollar, bolalar va nogironlargina qolgan edi. Endi tasavvur qiling. Bu qatlamning o'zi yordamga muhtoj edi-ku. Ammo oxirgi nonini musofirlarga berib, ochlikka qanoat qilgan xalqning matonatini qanday ta'riflash mumkin? Biz front ortida ham mardonavor mehnat qilgan o'zbek xalqining poyiga har qancha ta'zim qilsak arziydi. Alloh barchasini ruhlarini shod qilsin. Urushning nomi uchsin. Aziz teletomoshabin, biz ijodiy guruhimiz bilan bu o'lim lagerida bo'lar ekanmiz, urushning naqadar fojia ekanligini angladik va yurtimizdagi tinchlik naqadar ulug' ne'matligini his qildik. Albatta, Polshaning ko'pgina joylarida bunday o'lim lagerlari tashkil etilgan. Biz keyingi ko'rsatuvlarimizda albatta ular haqida ham hikoya qilamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.